Assalomu alaykum hurmatli do'stlar hamda kanalimiz obunachilari. Bugun sizlar bilan UNIRANK tashkilotining bergan ma'lumotlariga asoslangan holda O'zbekistondagi eng yuqori 10 ta o'rinda turadigan universitetlar haqida so'z olib boramiz. Bugungi barcha informatsiyalar 2019-yil 22-may holatiga asosan taqdim etiladi. Demak, birinchi o'rinda Toshkent xalqaro Westminster universiteti turadi. Ikkinchi o'rinda Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent Axborot texnologiya universiteti, 3-o'rinda Toshkentdagi INHA universiteti, 4-o'rinda Toshkent MOLIYA instituti, 5-o'rinda Toshkentdagi Singapur menejmentni rivojlantirish instituti, 6-o'rinda O'zbekiston Milliy universiteti, 7-o'rinda Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti, 8-o'rinda Toshkent Davlat Pedagogika universiteti, 9-o'rinda O'zbekiston Davlat Jahon Tillar universiteti va eng oxirgi 10-o'rinda Samarqand Davlat Tibbiyot instituti turadi. Azizlar, barchangizning e'tiboringiz uchun rahmat. Doimo sog' salomat bo'ling.